assalomu alaykum aziz muxlis rossiya aqshni qo'rqoqlik va beadablikda aybladi vashingtonning ukrainalik bolalarni mojaro hududidan deportatsiya qilish haqidagi yangi ayblovlari ularning beadabligi va qo'rqoqligidir biz ukrainaning mustaqillik kuni munosabati bilan ma'muriyat sanksiyalar faolligini navbatdagi o'sishiga e'tibor qaratdik aqshning ukrainalik bolalarni mojaro zonasidan majburan ko'chirish va noqonuniy deportatsiya qilish haqidagi yangi ayblovlari ularning jirkanchligi beadabligi va qo'rqoqligidan darak voyaga yetmaganlar huquqlarini himoya qilish bayrog'i ostida vashington boshqa narsalar qatori artuk xalqaro bolalar markaziga nisbatan cheklovlar joriy qilmoqda agar aqshda himoyasizlarni ortga qaytarish istagi bo'lmasa bu nima deyiladi bayonotda elchixonaning iddo qilishicha aqshning o'zi ukrain bolalarining asosiy himoyachisi sifatida ko'rsatishga urinishi qo'shma shtatlar shu kungacha aholining ushbu zaif tomonini har tomonlama himoya qilishning asosiy standartlarini belgilab beruvchi bmt ning bolalar huquqlari to'g'risidagi konvensiyasini ratifikatsiya qilmagan deyiladi elchixona xabarida